2001 yildan buyon 31 avgust kuni qatag'on qurbonlarini yod etish kuni sifatida ham nishonlanadi. Bugun erta tongdan shahidlar xotirasi xiyobonida xalqimizning ozodligi va mustaqilligi yo'lida qurbon bo'lgan ajdodlarimiz xotirasini yod etish marosimi o'tkazildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. An'anaga ko'ra yig'ilganlarga osh tortildi. Qur'on tilovat qilinib, qatag'on qurbonlari ruhiga hurmat bajo keltirildi.